Assalomu alaykum. O'zbekiston diplomatiyasi, shu jumladan Tashqi ishlar vazirligi va xorijdagi diplomatik missiyalarimiz faoliyatiga oid muhim voqealar bilan tanishtirishda davom etamiz. Diplomatik dayjest ko'rsatuvining ushbu sonida odatdagidek xorijiy davlatlar siyosat arboblari, elchilar va xalqaro tashkilotlar vakillari bilan uchrashuvlar hamda siyosiy, madaniy, ijtimoiy tadbirlar haqida ma'lumot olasiz. 22 may kuni O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri Baxtiyor Saidov Rossiya Tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov bilan muzokaralar o'tkazdi. Moskva shahrida bo'lib o'tgan uchrashuvda tashqi siyosat idoralari rahbarlari O'zbekiston-Rossiya hamkorligini yanada kengaytirish istiqbollarini belgilab oldilar. Muzokaralarda savdo-iqtisodiy aloqalarni chuqurlashtirish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Vazirlar iqtisodiy diplomatiyaning yuqori sur'atini qo'llab-quvvatlash bo'yicha birgalikdagi chora-tadbirlarni davom ettirishga kelishib oldilar. O'zbekiston va Rossiya tashqi ishlar vazirliklari rahbarlari shuningdek parlamentlararo muloqotni mustahkamlash, madaniy-gumanitar aloqalarni faollashtirish, sayyohlar almashinuvini ko'paytirish masalalarini ham ko'rib chiqdilar. Xitoy Xalq Respublikasiga amalga oshirilgan oliy darajadagi tashrif doirasida O'zbekiston va Xitoy tashqi ishlar vazirliklari o'rtasida 2023-2024 yillarga mo'ljallangan hamkorlik dasturi imzolandi. Ikki davlat tashqi siyosat idoralari barcha sohalarda strategik sherikligimizni yanada mustahkamlash, shuningdek mamlakatlarimiz o'rtasidagi faol va jadal almashinuvlarni rag'batlantirish tarafdoridir, deb yozdi Baxtiyor Saidov o'zining Twitter sahifasida. 26 may kuni esa Baxtiyor Saidov Shvetsiya tashqi ishlar vaziri Tobias Billstrom bilan telefon orqali muloqot qildi. Suhbat chog'ida istiqbolli yo'nalishlarda ikki tomonlama aloqalarni kengaytirish, ko'p tomonlama tuzilmalardagi hamkorlik, shuningdek, mintaqaviy rivojlanish yuzasidan fikr almashildi. O'zbekiston tashqi ishlar vazirining o'rinbosari Bahromjon Aloyev Dakka shahrida O'zbekiston-Bangladesh tashqi ishlar vazirliklararo siyosiy maslahatlashuvlarning navbatdagi davrasida ishtirok etdi. 22 may kuni esa Pokiston elchisi Ahmed Faruqni qabul qildi. Maslahatlashuvlar chog'ida siyosiy, savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy, madaniy-gumanitar va boshqa sohalarda O'zbekiston-Bangladesh hamkorligini rivojlantirish istiqbollari muhokama qilindi. Tashrif doirasida O'zbekiston delegatsiyasi rahbari Bangladesh tashqi ishlar vaziri Abdul Momen, savdo vaziri Tipu Munshi, bosh vazirning investitsiyalar va xususiy sanoat masalalari bo'yicha maslahatchisi Salmon Rahmon, fuqaro aviatsiyasi va turizm vazirining birinchi o'rinbosari Mokammel Hosayn, savdo-sanoat palatalari federatsiyasi va Bangladesh mustaqil davlatlar hamdo'stligi savdo-sanoat palatasi, shuningdek Bangladesh to'qimachilik fabrikalari uyushmasi prezidentlari Jashim Uddin, Habibulla Doun va Muhammad Xokon hamda qator yetakchi sanoat kompaniyalar rahbarlari bilan uchrashuvlar o'tkazdi. Muzokaralarda tegishli sohalardagi aloqalarni yanada mustahkamlash masalalariga e'tibor qaratildi. Bahromjon Aloyevning O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligida Pokiston elchisi Ahmed Faruq bilan bo'lib o'tgan uchrashuvida O'zbekiston-Pokiston strategik sherikligini yanada rivojlantirish istiqbollari ko'rib chiqildi. 23 may kuni O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri o'rinbosari G'ayrat Fozilov Shveysariya elchisi Konstantin Abalenskiyni qabul qildi. Tomonlar siyosiy, savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy, madaniy-gumanitar va boshqa sohalardagi hamkorlik aloqalarini rivojlantirish masalalarini muhokama qildilar. Rejalashtirilgan qo'shma tadbirlar o'tkazish, o'zaro tashriflar tashkil etish yuzasidan fikr almashildi. Ikki tomonlama munosabatlarning shartnomaviy huquqiy bazasini kengaytirish va mustahkamlash, O'zbekiston-Shveysariya fan va ta'lim muassasalari o'rtasida sheriklik munosabatlarini yo'lga qo'yish bo'yicha takliflar ko'rib chiqildi. 24 may kuni O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Bobur Usmanov Qirg'iziston elchisi Musa Jamanbayev bilan uchrashuv o'tkazdi. Uchrashuv chog'ida ikki mamlakat o'rtasidagi do'stlik, yaxshi qo'shnichilik va strategik sheriklik tamoyillariga asoslangan samarali hamkorlik ijobiy sur'atlarda rivojlanayotgani mamnuniyat bilan qayd etildi. Ilgari erishilgan kelishuvlar ijrosi, shuningdek, oliy va yuqori darajalardagi bo'lajak tadbirlar jadvali ko'rib chiqildi. 22 may kuni O'zbekiston prezidentining Afg'oniston bo'yicha maxsus vakili Ismatilla Ergashev, Yevropa ittifoqining O'zbekistondagi elchisi Charlotte Adrian va Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturining mamlakatimizdagi doimiy vakili Matilda Dimovska bilan uchrashuvlar o'tkazdi.
Muloqotda mamlakatimizda O'zbekiston fuqarolari, ayniqsa yosh avlod vakillari uchun mo'ljallangan ta'lim dasturlarini amalga oshirish doirasida O'zbekiston, Yevropa Ittifoqi va Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturi o'rtasidagi hamkorlik istiqbollari yuzasidan fikr almashildi. Afg'onistonda ayollarning mehnat va ta'lim masalalarida huquq va erkinliklarni ta'minlash zarurligiga e'tibor qaratildi. Dasturimizni xorijdagi diplomatik missiyalarimiz faoliyatiga oid muhim voqealar bilan davom ettiramiz. UNESCO ijroiya kengashining 216-sessiyasi O'zbekiston tashabbusi bilan Toshkent deklaratsiyasi bajarilishi bo'yicha bundan keyingi sa'y-harakatlar hamda yosh bolalar tarbiyasi va ta'limini o'zgartirish choralarini ko'rish bo'yicha majburiyatlar rezolyutsiyasini bir ovozdan ma'qulladi. Rezolyutsiyada yosh bolalarni tarbiyalash va o'qitish bo'yicha xalqaro anjumanni yuqori darajada tashkil etgani va ushbu tadbirni qo'llab-quvvatlashdagi siyosiy yetakchiligi uchun O'zbekiston hukumatiga minnatdorlik bildirilgan. Mamlakatimizning Polshadagi elchixonasida o'zbek-polyak masalalariga mas'ul bo'lgan Polshaning parlament, tashqi ishlar vazirligi va boshqa vazirliklari vakillari, shuningdek mutaxassis va jurnalistlar ishtirokida uchrashuv tashkil etildi. O'zbekiston energetika vaziri Jo'rabek Mirzamahmudov boshchiligidagi delegatsiya Abu Dabi shahrida bo'lib o'tgan Butunjahon kommunal xizmatlar xalqaro anjumanida qatnashdi. Elchixona ko'magida O'zbekiston delegatsiyasining tashqi savdo davlat vaziri Tani bin Ahmad Al-Zeyudi hamda Abu Dabi elektr ta'minoti Sustainable Water Solutions, Abu Dabi energiya departamenti va boshqa bir qator yirik kompaniya hamda tashkilotlar rahbarlari bilan uchrashuvlari tashkil etildi. Qohirada 13-chi xalqaro madaniyat va turizm festivali bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston elchixonasi vakillari faol ishtirok etdi. Tadbir hududida tashkil etilgan ikkita stendda mamlakatimizning turizm salohiyatini targ'ib qiluvchi turli axborot, kitoblar va broshuralar festival ishtirokchilariga taqdim etildi. Italiyaning Milan shahrida bo'lib o'tgan Tutto Food Milano 2023 xalqaro oziq-ovqat yarmarkasida O'zbekiston qishloq xo'jaligi vazirligi, eksportni rag'batlantirish agentligi va mamlakatimizning Italiyadagi elchixonasi ko'magida tashkil etilgan milliy stendda Made in Uzbekistan brendi ostida 15 ta yirik mahalliy korxona ishtirok etib, 42 ta turdagi mahsulotlar namoyish etildi. O'zbekiston elchixonasi tomonidan Belarus davlatida tahsil olayotgan o'zbekistonlik talabalar bilan uchrashuv tashkil etildi. Ularga O'zbekistonda muddatdan ilgari prezident saylovi o'tkazilishi, shuningdek Minskdagi elchixona huzurida tashkil etilgan saylov uchastkasida ovoz berish imkoniyati haqida ma'lumot berildi. O'zbekiston elchixonasi tomonidan Fransiyadagi vatandoshlarimiz uchun Parijdagi Arab dunyosi institutida Samarqandga yo'l, ipak va oltin mo'jizalari ko'rgazmasiga ekskursiya tashkil etildi. O'zbekistonning Isroildagi elchixonasi ko'magida 21-23 may kunlari O'zbekiston suv xo'jaligi vaziri Shavkat Hamroyev boshchiligidagi delegatsiya Isroilda bo'lib, energetika va infratuzilma vaziri Isroil Katz, qishloq xo'jalik va mahalliy rivojlanish vaziri Avi Dixter bilan uchrashuvlar o'tkazdi. O'zbekiston delegatsiyasi Isroilning suv resurslarini boshqarish hamda suv xo'jaligini tartibga solishi bilan shug'ullanuvchi tashkilot va korxonalari faoliyati bilan tanishdi. O'zbekiston suv xo'jaligi vazirligi rahbari darajasidagi tashrif ikki davlat o'rtasidagi diplomatik munosabatlar tarixida ilk bor tashkil etildi. Yurtimiz hayotining turli jabhalariga oid o'zgarishlar va yangiliklar xorijiy ommaviy axborot vositalari tomonidan keng yoritib kelinmoqda. Hozir shu haqda. Yevropaning Yevropa Ittifoqining siyosiy hisoboti axborot tahliliy portalida, iqtisodiy hamkorlik tashkilotining rasmiy saytida, Italiyaning Nova News internet nashrida, Eronning Fars axborot agentligi saytida, Fransiyaning Musulmans and France online jurnalida hamda Latviyaning yetakchi Leta axborot agentligida Samarqandda bo'lib o'tgan Yevropa tiklanish va taraqqiyot bankining navbatdagi yillik yig'ilishiga bag'ishlangan maqolalar o'quvchilar e'tiboriga havola qilindi. Shuningdek, O'zbekiston prezidentining Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki boshqaruvchilar kengashining yillik yig'ilishidagi nutqining to'liq matni Pokistonning yirik auditoriyaga ega bo'lgan yetakchi onlayn nashrlarida e'lon qilindi. Saudiya Arabistonining Arab News gazetasida Islom taraqqiyot banki a'zo mamlakatlar bilan yangilangan hamkorlik strategiyasini ishga tushirganini e'lon qildi sarlavhali axborot maqolasi chop etildi.
Hindistonning yetakchisi Hindu gazetasida O'zbekistonning Afg'onistondagi vaziyatni barqarorlashtirish borasidagi sa'y-harakatlari haqida maqola bosib chiqarildi. Yaponiyaning Asahi gazetasining elektron nashrida qurib borayotgan Orol dengizini ko'kalamzorlashtirish loyihasi Yapon nodavlat notijorat tashkilotlarining O'zbekistondagi faoliyati sarlavhali maqola joylashtirildi. European Union Today Online platformasida O'zbekiston boshqa mamlakatlarga kambag'allikka qarshi qanday kurashishni o'z tajribasi bilan ko'rsatmoqda sarlavhali maqola e'lon qilindi. Turkmanistonning New Central Asia axborot agentligi O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Xitoydagi davlat tashrifi va uning doirasida o'tkazilgan tadbirlarga doir maqola tarqatdi. Ispan tilidagi yetakchi El Mundo Financiero xalqaro onlayn nashri Qoraqalpog'iston Respublikasi Davlat San'at muzeyiga bag'ishlangan Sharqning oltin to'plami sarlavhali maqolani e'lon qildi. Bu bizning so'nggi xabarimiz edi. Kelgusi dasturlarimiz orqali uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.